mana kaptarlarda gülü. Zarg'am, novot, cho'p, paypoq hamma joyda bitta sotildi o'mi? Buni sotildi. Buni so'z 1 million qilishni berishmadi. Agar pulini atishadi shuncha deysa sotilgan bo'lsa kerak. Buni qo'shtog'ini 1 million qilish soz yonimda. Marg'ilonlik bo'lsa kerak akamlar menimcha. Mana mana shuni bunisini olishdi o'mi lekin. Mana buni kichkinasini olishdi. Buni 1 million qilish kattasini mana. Buni 1 million 200 mingga sotildi. Akalar xudo xolasa 10 mingta odam Muhammad Rizoni xudo xolasa kutyapti. İnşallah keladi bir kunda shu odamni ko'rsataman inshaalloh. Alloh o'zi dard berdi, o'zi shifosini bersin. Xudo xolasa qatta visitka qilamiz. Hamma shahar bu akukalarni chaqiramiz. Ular kelayapti akukalar. 10 mingta bo'lsa, Amerika Germaniyalardan ham keladi, chaqiramiz. Mashinaqa sitkalarni sharoitlarni yaratib qidiramiz. Hammalarga e'lon beramiz. Xudo xolasa zo'r bo'ladi visitkalar. Hammalarni mehmon bo'lib kutib olamiz. Gap yo'q.